Sahaba, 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 sahaba. Assalomu alaykum, hurmatli anglag'uvchilar. Tuvanda islom chakarlar guruhi tarafidan tarjima qilingan Payg'ambar alayhisalomning sahobalari nomli kitobni o'qishni boshlaymiz. Payg'ambar alayhisalomning sahobalari Mahmud Misri, Abu Ammar. Bismillahirrohmanirrohim. Kiriş söz. Nahayet şefqatlik ve mihriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Bütkül medhiye Allah'a xasdır. Biz Allah'ını maqtaymiz. Allah'tan yardım ve kechirim so'raymiz. Allah'a sığınıp nefsimizden yamanlıklardan ve yaman emellerden panahlık so'raymiz. Allah hidayet kılgan kişine azdırgıcı yoktur. Allah azdırgan kişine hidayet kılgıcı yoktur. Guvahlık bermen ki bir Allah'tan başka hakiki ma'bud yoktur. Allah yekki yeganidir. Allah'ın şeriki yoktur. Guvahlık bermen ki Muhammed aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın bendisi ve elçisidir. Maqsadga kelsak, sözün en rastı Allah'ın kitabı Kur'an'dır. Yolun en yaxşısı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin yoludur. İşlarının yamini dinde yeniden peyda kılınğınıdır. Her bir yeniden peyda kılınğan iş bid'atdır. Her bir bid'at azğınlıqdır. Her bir azğınlıq devzaxtı boludu. Allah Taala mengülük baxt saadetke erişidigan kişilerini süpetlep mundaq deydi. وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Hemmedin ilgiri iman etkan muhacirlar ve ensarlardan yaxşılık kılış bilen ularga ergeşkenler, yani tabiinlar ve kıyamet güç ularının yolda mangallardan Allah razı oldu. Ular mı Allah'tan memnun oldu. Allah ularga astıdan östanları yıkıp durduğun cennetlerini teyyarıldı. Ular cenneti mengü kalıdı. Bu çoğun baxtdır. Sure Tevbe 100. ayet. Allah Taala'nın bu sözü bizge şundaq bir haqiqatni ko'rsatib berdi ki, sahabeler mangan yol, baxt saadet, cennet yoludur. Ularga ergeşkenler, ular erişken razılık ve cennetke erişidi. Şunisi aniq ki, sahabelerden keyin kelganlar fazilatli sahabelerge yetelmaydi. Lekin sahabelerdik sağlam aqida ve to'g'ri amalni o'ziga mujassamlashtirganlarga xuddi sahabelerge bo'lgandek Allohning roziligi ve cenneti var. Şunun üçünmü İslam alimleri sahabelerinin iş izlerini ügütüş, kişilerge yetküzüş ve bu haqda kitaplarını yazışqa nahayet ehmiyet berip geldi. Qo'lingizda turgan Mısırlık alim Mahmud Abu Ammar'ның Peygamber aleyhisselamның sahabeleri namlıq bu kitap, sahabeler haqqida yazılgan kitaplar içinde hecminin çoğunluğu, ilingan mənbələrinin sağlamlığı, tüzülüş tertibinin yaxşılığı qatarlıq alahidilki bilen başqa kitaplardan zor derecede farqlanğan bulup, bu kitap hakkında baha berishni o'qirmanlarning o'ziga topshiramiz. Bu kitapni ba'zi qarindoshlarning tavsiyasi bilan o'zimizga darslik qilib o'qish jarayonida sahabelardik aqida, ibodat, fidokorlik, tarki dunyolik, shaxsiyatsizlik, Allah va uning payg'ambariga bo'lgan itoatmanlik qatorliqlarni ko'zimiz bilan ko'rgandek bo'lib, qalblarimiz erib, ko'zlarimizdan yoshlar to'kildi va shularning izini surish ishtiyoqi texim kuchaydi. Özümüzge yaxşı görgenle qarindoshlarımızga yaxşı görgenlikten Arapça bilmeydiğen qarindoshlarımı biz algan imanı lezzetini alsa deb bu kitapның tercümesini izledik. Lekin bu kitapның Arapça nusxası köp qitim nashr qilinib, hatta 11. nashrga qadam qo'ygan bolsa-mu, bu kitapның Uyg'urcha tercümesinin yo'qligi bizni hayron qoldirdi. Balkim Allah bu kat xizmatni bizga ne'mat qilib saqlab qo'ygan bo'lsa kerak. Ba'zi qarindoshlar mendan bu kitapni tarjim qilib chiqishni talab qildi. Men bu xizmatning mas'uliyatining ig'irligi va saviyamning tuvanligi sababli buni qabul qilmagan bo'lsam-mu, qarindoshlarimning qayta talab qilishi bilan Allah mening qalbimga bu qarindoshlarimning qalbiga solgan ilhomni soldi va bu katta xizmatni saviyamning ojizligiga qaramay Allohga tavakkul qilib boshladim. Allohga shukrlar bo'lsin-ki, Allohga tavakkul qilib boshlagan bu xizmat Allohning yordami bilan ro'yobga chiqdi. Allohning madadi bo'lmasa qo'limizdan hech ish kelmaydi.
u hammaga qodirdir. Bu munosabat bilan mendan bu kitobni tarjima qilishni talab qilgan, buning uchun menga moddiy va ma'naviy jihatdan yordam bergan va duoda bo'lgan qarindoshlarimga Alloh taolodan har bir mo'min ayollarning sonicha ajr mukofot so'rayman. O'qirmanlarning samiga soldigan muhim bir nuqta shuki, sahobalar hayoti birdam o'qib ta'sirlanib yig'lab qo'yib kesili bo'ldigan ta'sirlik bir hikoya yoki tarixiy roman emas, balki musulmonlarning agishiga tegishli haqiqiy hayot, insonlarning tarixi va Qur'on hadisning amaliy ko'rinishidir. Shunga sahobalarning tarixini o'qigan har bir qarindishimga tavsiyarim, bu tarixlarni o'qigan vaqtingizda sagak bo'lib, chin ixlos va hurmat bilan o'qig'aysiz va o'zingizning hayotini shularning hayotiga selishtirib, o'z ayblaringizni ko'rsatib beradigan aynak va har kun ichmisingiz bo'lmaydigan obiy hayot qilib olg'aysiz. Garchi bu kitobni yaxshi tarjima qilish uchun kuchimning yetishicha tirishgan bo'lsam-mo, xatoliklarning bo'lishi tabiiy. Shunga bu kitobni o'qigan qarindoshlar va ustozlardan xatoliklarni ko'rsatib berishni va qimmatli taklif fikrlarini berishni tuvanchilik bilan so'rayman. Ey Alloh, bu xizmatimizni qabul qilgin, bizni kechirgin. Sen haqiqatan mehribonsan. Hijriya 1443-yili, Safar oyining 26-kuni. Miladiya 2021 oktyabrning 3-kuni. Muhojiratdagi asrlikdagi tarjimondan. Tarjima qilishda foydalangan manbalar. 1. Bu kitob 2014-yili Misrdagi Tavfiqiya kitobxonasi tarafidan nashr qilingan 11-nashrga asosan tarjima qilindi. 2. Bu kitobdagi oyatlarning tarjimasi Muhammad Salih Damullojim tarafidan tarjima qilingan Qur'on Karimning Uyg'urcha tarjimasidan ilindi. 3. Kitobning hajmining cho'ngayib ketmasligi uchun kitobdagi hadis, asar va tarixlarning manbasini eskartganda faqat kitobning ismi ilinib, qaysi bob, qanchinchi bat, qanchinchi numar qatorliqlar ilinmadi. 4. Kitobning texnik tushunishli bo'lishi uchun kitobda aslida bo'lmagan ba'zi tushuntirish va tarixlar batning oxirida yoki tirnoq ichida to'liqlab qo'yildi. Tarjimada foydalangan manbalar. 1. Qur'on Karimning Uyg'urcha tarjimasi Muhammad Salih. 2. Sahih Buxoriy Arabcha nusxasi. 3. Sahih Muslim Arabcha nusxasi. 4. Fathul Bari Arabcha nusxasi. 5. İmam Nevaviyning Sahih Muslimga yozgan sharhi. 6. Shirin Buloq. 7. Arabcha Uyg'urcha cho'ng lug'at Muhammad Salih. 8. Sahobalar hayotidan tanlanmalar. 9. Sunan Tirmizi Arabcha nusxasi. Fazilatli kishilarga sovg'at va itiraf. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam mundaq deydi: insonlarga tashakkur etmagan kishi Allohga shukr etmaydi. Qadrdan anamga Alloh uni rahmat qilsin. Qadrdan ana, sening vafoting sababli qalbim eqib ketdi. Ulug' va buyuk Allohdan sana keng rahmat qilishini, mening hamma yaxshi amallarimni sening yaxshi amal tarozangga silib berishini va meni sen bilan o'z jannatida va rahmat o'rinda birga qilishni so'rayman. Kuyimchan dadamga Alloh uni muhofizat qilsin. Allohdan seni muhofizat qilishini, sana barakat berishini, o'ziga bo'ysunishingga sana yordam berishini, sana yaxshi oqibatni muyassar qilishini, mening hamma yaxshi amallarimni sening yaxshilik tarozangga silib berishini va meni sen bilan o'z jannatida va rahmat o'rinda birga qilishini so'rayman. Doktor Muhammad Abu Sar'i hazratlariga sening mehribon qalbingdan rahim shafqat buloqlarining etilib chiqayotganligini ko'rdim. Men sendan rahim shafqatning hamma yaxshilikning ochquchi ekanligini o'rgandim. Alloh sana mening nomimdan yaxshi mukofot bersin. Men sening qo'lingda ko'p narsalarni o'rgandim. Sening go'zal axloqingdan o'rnak oldim. Allohdan meni va seni rahim shafqatlik ulug' buyuk Allohning jannatida payg'ambar alayhissalom sallallohu alayhi va sallam bilan birga o'zaro qarindosh bo'lgan holda taxtlar ustida bir-birimizga qarshib o'ltirishga muyassar qilishini so'rayman. Ustoz Muhammad Abdul Maqsud janoblariga, kamtar tog', dunyoni ilm, fiqh va kamtarlik bilan to'ldirgan Rabbani olimiga Alloh bilan qasamki, men seni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Allohdan sana ilm va kamtarlikni ziyoda qilib berishini so'rayman. Sana salomatlik, xotirjamlik va muhofizat qilish ne'matini mukammal qilib berishini va meni sen bilan birlikda o'z jannatida o'zaro qarindosh bo'lgan holda taxtlar ustida bir-birimizga qarshib o'ltirishga muyassar qilishini so'rayman. Ustoz Muhammad Hassan hazratlariga
Allah müminlərinin qalbiga onunğa bolğan muhabbatini salğan salaflarning oxirqisiga. Allah sana mening nomimdan yaxshi mukofot bersin. Allah biladi-ki, men biror kitob yozsamla, uni sening yaxshilik tarozang silib berishini Allohdan tiladim. Men faqat sening amalingga o'xshash amal bilan Allohga uchrashishni arzu qildim. Allah Taoladan meni sen bilan o'z jannatida o'zaro qarindosh bo'lgan holda taxtlar ustida bir-birimizga qarishib o'tirishga muyassar qilishini so'rayman. Ustoz Abu Ishoq al-Huvayni janoblariga. O Misrlik, ya'ni Albaniylik kishidirki, men Alloh Taoladan uni bu ummat ichidagi umri eng uzun, amali eng yaxshi kishilardan qilib berishini so'rayman. Allah sana islom va musulmonlar nomidan yaxshi mukofot bersin. Sen dunyoni ahli hadisning xushhidi bilan to'ldirding. Qalblarimiz tunji qitimdan tortib, sening qalblarini yardigan shirin so'zlaring bilan to'ldi. Allohdan meni va seni jannatda o'zaro qarindosh bo'lgan holda taxtlar ustida bir-birimizga qarishib o'tirgan holda jam qilishini so'rayman. Doktor Sayyid ibn Husayn al-Afg'ani hazratlariga o'zining nodir, qimmatlik, foydali asarlar bilan maydonlarni to'ldirgan oliy himmat egisi, kamtarligi va go'zal axloqi bilan dunyoni to'ldirgan kamtar taqqa. Allah sening himmatingga himmatni ziyoda qilsin. Vaqting va saqliqingga barakat bersin. Allah sening yozmalaring bilan har zamon, har makondagi musulmonlarga manfaat bersin. Yozganlaringni yaxshilik tarozanga silib bersin. Kamtarliking sabablik Allah seni jannat darajalarining eng yuqorisiga ko'tarsin. Meni va seni o'z jannatida va rahmati o'rinlashgan joyda o'zaro qarindosh bo'lib, taxtlar ustida bir-birimizga qarishib o'tirgan holda jam qilsin. Hurmatlik bir tuqqan qarindoshlarim, Arabiy Ibrohim va Isom Yusufga Allah ishkinglarga islomning va musulmonlarning nomidan yaxshi mukofot bersin. Va meni sizlar bilan o'z jannatida va rahmat o'rinlashgan joyda o'zaro qarindosh bo'lib taxtlar ustida bir-birimizga qarishib o'tirgan holda jam qilsin. Allah bilan qasamki, sizlarni Allah uchun yaxshi ko'raman. Allah subhanahu va taoladan bizni qiyomat kuni ana shu sap muhabbat ustida jam qilishini so'rayman. Ikki ulug' qarindishim Usama Haridi va Hisham ad-Dusuqiga Allah bizni bu dunyoda aralashimiz bo'lmagan sap muhabbat ustida jam qildi. U bizni oxiratda o'zi uchun do'stlashgan, Allah o'zining soyasidan boshqa soya bo'lmaydigan kunda o'z soyasida soyitadigan kishilar qatorida jamlashga qodirdir. Allah sizlarga mening, islomning va musulmonlarning nomidan yaxshi mukofot bersin. Vaqtini Allah uchun qurbon qilgan ayolim Ummu Ammarga Allah sana yaxshi mukofot bersin. Allah Taoladan sana o'z jannatidagi mangu yo'qolmaydigan ne'matlarni to'ldirib berishini so'rayman. Farzandlarim Ammar, Hajar va Saraga Allah azza va jalladan sizlarga barakat berishini, sizlarni Allah roziligini talab qilib, hamma narsani fido qiladigan solih, taqvodor bandalardan qilishini tilayman. Har bir musulmon er va musulmon ayolga qarindishinglar Mahmudga duo qilishga bexillik qilmag'aysizlar. Allah bilan qasamki, men qaysi bir namozni bo'lsin, Allohning oldida sajda qilgan holatimda musulmon erlar va musulmon ayollar uchun duo qilishni unutib qolmadim. Allah sizlarga mening nomimdan yaxshi mukofot bersin. Parvardigorning afusiga muhtoj banda Mahmud Misri, Abu Ammar. Bugungi anglitishimiz mush yerda oxirlashdi. Allohga omonat. Ulug' maqsad g'oyalar ular uchun xitobdir. Halol Leyla ko'zlaydir. Avangard ulga ular.